Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat, xush kelibsiz. Xush bo'ling. Ko'rsatuvga sizni nima olib keldi? Ko'rsatuvlarni anchadan beri kuzatib boraman. Bu ko'rsatuvda chiqqanlarni muammolarini ham qanaqalarini kuzatib yurardim. Shu ko'rsatuvga qatnashishni ko'nglimga tugdim. Va nihoyat mana bugun sizga ko'rsatuvdiman. Xush kelibsiz. Xush bo'ling. Sizni eshitaman. Qanday savol bilan keldingiz? Qanday yoki o'zingiz uchun qandaydir muammo vaziyatlar bormi? Birinchi o'zingiz haqingizda tanishtirasiz va keyin sekin-asta savolingizga o'tasiz. Xo'p bo'ladi. Yoshim 49 da. Toshkent viloyatidanman. O'zim ota-onam yolg'iz farzandiman, lekin yoshlikda meni ota-onam ajrashib ketishgan. Shu uchun nimagadir 14 yosh edim unda. Shundan buyon faqat kurash manam o'tdi shu paytgacha. Doimiy o'zimni yolg'iz his qilaman. Muammoyim turmushingiz bormi? Turmushga chiqqanman, Xudoga shukr. 19 yoshimda xo'jayinim odamdan 2 yosh kattalar. Yaxshi, baxtliman, Xudoga shukur. 3 ta farzandim bor, 1 ta qizim, 2 ta o'g'lim. Qizimni uzatganman, 1 ta farzandi bor, nevaram bor. Yaqinda yana kelin oldim, katta o'g'limni uylantirdim. Baribir shunda ham nimagadir ichingizda nima yetmaydi? Siqilib qolganman, ular ham xuddi menga begonaday shu. Muammoyim nimaligini o'zim ham yaxshi tushunmayman. O'zimni yolg'iz his qilaman. Doimiy holatda. Doimiy holatda. Ota-onangiz tiriklami? Ha, tiriklar, lekin bitta anaqa borki, meni qiynaydigan narsa bor, lekin qo'lim yetmaydi. Ularga. Ular endi o'zlarining oilasi bo'lgan. Onangiz ham turmush qurib ketgan. Onangizni bolalari bormi boshqa? Onamni boshqa bolalari yo'q. Sizsiz. Faqat menman. Otangizchi? Otamni bolalari bor, 5 ta farzandi bor. Shu uchun bilmasam balkim qizg'onarman. Xuddi o'zimni bolalarim bo'lsa ham nimagadir o'zimni yolg'iz his qilaman. Doimiy holatda. Doimiy holatda. Turmush o'rtog'ingiz bilan munosabatlaringiz yaxshimi? Siz xohlagandaymi? Sevishib turmush qilganmiz, lekin menga nimagadir ularga oxirgi paytda yoqmay qoldi. Nimagaligini o'zim ham tushunmayman. Balki mening xarakterim og'irdir. Bu yoqmay qolayotgani qanchadan beri boshlandi? 4-5 yilcha bo'ladi. Ularni oddiy anaqalar ham menga ko'nglimga og'ir botib turadi. Tez yig'lab yuborasiz. Shunda yig'inlar qo'shilaman. Hech narsadan qo'rqmaysizmi? Kechki payt vahima yuragingizda, ertalab uyg'onganingizda vahima, bir o'zingiz qolganingizda vahima bo'lmaydimi? Yo'q. Unaqa bo'lmaydi. Doimiy chigalliklar xuddi yo nazarimda bo'ladi, ili menga rostdan shunaqa yoki rostdan ham shunaqa o'ylanmaslikka harakat qilaman. Unaqa muammolardan qancha uzoqlashib erkin bo'lishga harakat qilsam ham baribir muammolar meni atrofimdagi o'xshab tuyuladi va bo'laveradi. O'zi hayotingizda ko'p narsadan o'tgansiz, odamni yoshi ham juda ham inson uchun o'zi uchun maktab, tajriba bo'ladi. Lekin mayli, keling sizga biroz holatingizdan kelib chiqqan holatda yo'nalish berishga harakat qilaman. Maslahat bermayman, yo'nalish beraman. Chunki psixolog maslahat bermaydi o'zi, yo'nalish beradi. Sizni holatingizni aytaman. Birinchidan, keling fikringizni o'zgartiramiz. Men doimiy holatda kurashib yashadim. Ota-onam ajrashgandan keyin 14 yoshimdan beri degan so'zlarni gapirdingiz. Birinchidan, siz kurashib yashaganingiz yo'q. Bu kurash emas, bu jang emas. Biz shunday deb qabul qilamiz. Sizni ota-onangiz bo'lganlarda ham birga yashashganda ham, ya'ni sizni xohlagandek bitta oilada, mana o'zingiz farzandlaringiz qanaqa katta bo'lgan, shunday katta bo'lganingizda ham bu holatlar baribir bo'lar edi.
Buni bunga taalluqli joyi yo'q. Ya'ni hayot o'zi nimadandir o'tish hisoblanadi. U biza uchun biz o'ylaymizki, bizani muammoim bor, urush, bu jang deb o'ylaymiz. Muammo emas, bu jang emas. Biz hayotimizda bo'layotgan har bir qiyinchilik deylik-a, qiyinchilikdan o'tgan paytimiz bizning ruhimiz bilasan, toklanadi. O'sadi, katta bo'ladi. Ana endi uni endi kurash demaysiz. O'tishingiz kerak bo'lgan yo'llar bo'lgan. Va bunga armon, afsus, nadomat bilan qaraganimizda uni umuman foydasi yo'q. Siz qaraganingiz sari, armoningiz bo'lgan sari bu ichingizda kuchayib boraveradi. Shuning uchun unda atrofga qarangda, undan ham yomoni bo'lishi mumkin edi. Ular bo'lmasligi mumkin edi hayotingizda. To'g'rimi? Vafot etishlari mumkin edi, qandaydir voqea, hodisa bilan yo'q bo'lib qolish mumkin edi, lekin shukrki ular bor. Mayli, ularning o'zlarini hayoti bordir, o'z taqdirlari bordir. Lekin siz yuqoridan tushayotgan paytingizda siz shundan o'tishingizni bilgansiz. Aynan shu hayotda yashab o'tishingizni bilgansiz, chunki bizni Alloh yaxshi ko'radi, bizni yomon ko'rmaydi, taqdirni boshqacha berilmaydi. Va hayotda noto'g'ri, kerak emas degan narsa yo'q. U kerak bo'lgan sizga, u to'g'ri bo'lgan. Shuning uchun mana shu vaziyatdan o'tgansiz. Bu birinchisi. Ikkinchisi, mana endi haligi savolingizga keladigan bo'lsam, men doimiy holatda o'zimni yolg'iz his qilaman. Ayol kishi agar doimiy o'zini yolg'iz his qilsa, u otasi bilan kasallangan ayoldir. Buni tushunchasi qanaqa? Ota mehri yetmagan va men shunga betobman. Odam betob bo'lsa, dori ichiladi, nimadir beriladi, davolash uchun. Siz otangiz bilan kasallangansiz. Chunki o'sha paytda travma bo'lgan, sizga bu psixologik bosim bo'lgan, travma bo'lgan, endi o'tishingiz kerak bo'lgan ota-onangiz vaziyatidan o'smir yoshda bo'lgansiz, ota bilan kasallangansiz. Va shu uchun hayotingizda doimiy holatda nimadirni qidiraverasiz. Kasalim bor degani bu. Men davo qidiraman degani. Va buni hech kim sizga to'ldirib bera olmaydi. Turmush o'rtog'ingizni izlaysiz, u to'ldirib bera olmaydi. Izlaysiz, siz to'ldirib bermagandan keyin unga jahl qilishni boshlaysiz. Sen men xohlagan narsani bera olmayapti degan narsa uyg'onadi. U sizni otangiz emas, u bera olmaydi sizga. U otangiz bu bera olmaydi. Otangiz beradigan sof muhabbat, sevgi farzandiga nisbatan u sizga unday qarasa, u siz qiz bo'lib qolasiz uni. Erkak kishida bu holat bo'lsa agar, doim o'zini yolg'iz qissa, demak, uni onasi bilan kasalligi bor. Bu psixologik kasallik hisoblanadi. Endi odam kasal bo'lsa nima qiladi ekan? Davolangan paytida o'zining dorisini ichasmi? Pochkangiz og'risa, ichingizni dorisini ichmaysizmi? Yoki gripp bo'lsangiz, suyaklarning dorisini ichmaysizmi? Nima ichasiz? O'zini dorisini ichasiz. O'zini tabibiga borasiz. Agar nefrologga borasiz, pochkangiz og'risa, siz nevropatologga bormaysiz. Yo'nalishini bilasiz? Xuddi shunday. Otangiz kasalligi bormi? Otangiz oldiga borasiz. Qabul qiladi. Ko'rmaganingizga necha yil bo'ldi? Yo'q, 2 yil bo'ldi, menimcha. Qayerga bo'lgandi? Biz bilasizmi, nechiga kirishimizdan qat'iy nazar, necha yosh bo'lishimizdan qat'iy nazar, biz doim ichimizda bola bo'lamiz. Odam o'zini katta bo'lganini sezmaydi, bilasizmi? Hozir his qilasizmi o'zingizni 49 yosh deb? Yo'q. Ichingizda siz his qilmaysiz-a? Oynaga qarasangiz esiga tushib qoladi qarayotganingiz. Ha? Hayotingiz o'tayotgani, to'g'rimi? Ungacha bir xil paytlar shunaqa uyg'onasizki, xuddi o'sha yosh sizda yo'q ekan. 49, 50 yosh yoki umuman 36, o'zim ham 36 yoshimdagiligi esimda qolmaydi, esimda bo'lmaydi ham. Siz doim bolasiz. Ota-onangiz oldida bolasiz. Shukrki ular tirik. Nima ushlaydi sizni uni oldiga borishga? Tabibni oldiga borishga nima ushlayapti sizni? Nima bo'pti farzandi bo'lsa? Mani otam shunaqa xarakterli odamdi. Qanaqa xarakterli odam? Og'ir tushunam, o'zim tushunolmaganman. Farzandi bo'lib ham haligacha ham tushunolmayman.
Nima uchun tushuna olmaysiz? Tushunmas. Qattiq qo'lmi? Baqiroqmi? Qattiq qo'l bo'lgan. Vaqtda qattiq qo'l bo'lganligidan hayotimda xatolar ko'p bo'ldi. Baribir xatolarni to'g'irladingizmi? To'g'irlaganman. Xudoga shukr, hayotim yaxshiman. O'zi oila, hozir oilam binoida yaxshi farzandlarim ham. O'qiganman. Xudoga shukr, tarbiyali ona foydasi tegadigan. Foydasi tegadigan ishxonalarda ishlashadi, anaqalar. Demak, to'g'irlaganingiz shuda? Ha, anaqada davlat tashkilotida ishlashadi. 3 yil 3ta farzandim, 3 yilisi ham. Kelin oldim, kelinim ham Xudoga shukr, Milliy universitet talabasi, 3-chi kurs. Odobli, yaxshi, unaqa yomon anaqalarni ko'rmadim. 2 oy bo'ldi, yaxshi, unaqa yomon anaqasi yo'q. Nu baribir o'zimni yolg'iz his qilaman. Aytibman-ku, sizni kasalingizni topdik. Tabibiga borishga nega qo'rqasiz? Ular endi ayol yo'l bermaganda. Hozir mayli, yo'l bermagan, qachondir nimadir bo'lgan, qachondir qanaqadir vaziyat bo'lgan. Hozir mana, hozir farzand sifatida 14 yilga deylik, 14 yil yoshgacha bergan tarbiyasi deylik. Mana endi o'zi xohlagancha bera oldi, endi o'zida boricha bera olganda u ham endi nima bo'lsa bergan. Boqqan, to'g'rimi? Qayerdadir hayotingizni rolini o'ynagan. O'shani qarzini qaytarib berish uchun sizga nima yetishmayapti? Uni qarzi pul emas, lekin bilasizmi? To'g'ri. Pul emas, sizdan pul kerak emas ularga. Sizga ham ulardan pul kerak emas. Aslida hech narsa so'rab bormaysiz, oldiga borsangiz. Nima so'rab boriladi? Pulga sotib ola olmaydigan mehr so'raladi. Nimaga? Mehrni esa qonuni qoidasi opa bilasizmi nimada? Bersang olasan. Biz lekin birinchi uni berishni kutamiz har doim. Menga bersin, men zo'rman shunga deymiz. Men rosa harakat qilganman. Hozir harakat qiling. Rosa harakat qilganman. Hozir. Lekin yaqin shu to'yimda ham necha martalab yalinib yolvordik. Keling. Kelish xohlamaydi, meni xohlamaydi. To'g'ri. Mayli, kelishni xohlamaydi. Siz boring oldiga. Bilasizmi nima uchun tushunmaydi? Chunki siz oldiga borgan paytingizda rol o'ynaysiz. Mana shunday menga men bilan gaplashayotgandek gaplasha olmaysiz shu odam bilan. Dada? Dada deysizmi? To'laman. A? Dada deysizmi? Ha, dada deyman. Dada deysa? Dadajon? Ata. Men siz bilan kasallangan ekanman. Bir umr o'zimni yolg'iz his qildim. Sizdan menga hech narsa kerak emas. Sizni bag'rimga bosib ketish uchun keldim. Deya olmaymiz. Tabiiy qila olmaymiz shuni. Ana o'rtamizda nimadir turadi-da, o'tolmaymiz. Yaxshimisiz? Keldim. Sog'lig'ingiz so'ragani keldim. Yolg'onda kam o'y. Nima uchun to'g'ri kelganimizni aytmaymiz hech qachon. Nima izlab kelganimizni tabibga aytmaymiz. Tushunmaydi baribir. Tushunadi. Siz tushunmaysizmi farzandlaringizni? Harakat qilaman. U ham harakat qiladi. Siz otangiz qanday bo'lsangiz shunday. Sizni ichingiz qanday bo'lsangiz otangiz shunaqa. Bilasizmi nima uchun? DNK bo'ylab bola dunyoga kelganda o'zingizni bolangiz ham 50% otani, 50% onani suyuqligidan embrion paydo bo'ladi. U qoningizga, qoningizga singib ketgan uni hamma yaxshi jihatlari. Onangiznikida ham xuddi shunday. Siz o'ylaysizki, siz tushunayotgan narsani u tushunmaydi deb o'ylaysiz. Birinchidan sizdan necha yosh katta? Nohot aqli yetmaydi deb o'ylaysiz sizdaka. 25. Xuddi shunda sizdaka aql, sizdan ham ko'proq aqli bor. Siz his qilgan narsani hammasini his qiladi, bilasizmi nima uchun? Bu instinkt. Bolangiz uzoqqa ketsa, bir nima bo'lsa tushiga kiradimi? Albatta. Sezasizmi? Ha. Siz o'ylaysizmi, otangiz bilan sizdan unaqa sezganingiz yo'q deb o'ylaysizmi? Faqat sizga berilgan deb o'ylaysizmi bolangiz bilan? Bu instinkt. U prosta shuni ko'rsata olmaydi. U shunaqa odam. Meni xayolimda faqat u bolalarga yaxshi munosabat qilgan uchun menga doimiy yomon munosabatda bo'lgan. Chunki u sizdan emas, sizni ko'zingizda onangizni ko'rgan. U onangizdan xafa bo'lgan. Ular bir-biridan xafa.
Onangiz sizni ko'zingizga qarasa, otangizni ko'radi. Otangiz sizni ko'zingizga qarasa, onangizni ko'radi. A ular bir-biridan xafa. O'sha xafagarchiligini sizga sochadi keyin, chunki ular bir-birini ko'rishmaydi-ku. Yig'ilib turgan narsani sizga ko'radi. Aslida agar sizga har birta qattiq gapirayotgan gapi, esingizda tursin opa, o'ziga gapirayotgan gaplardir. Seni yaxshi ko'rmayman, bor yo'qol desa, u o'ziga gapirayapti. Shundan yo'qliklarni ustozim aytgan edi. Bir ota bolasiga qarab, "Ey padaringga la'nat" deb dedi. Shunday qaradim u dedi. U o'ziga aytilayotgan gaplar edi. Inson o'zidan xafa edi. Otam mendan emas, o'zidan xafa edi. U sizdan xafa emas, gapirilayotgan gaplar, hamma yomon gaplari o'ziga tekizilgan gaplardir. Chunki siz udir. Bolangizni ursangiz, o'zingizdan xafa bo'lganingizni ursangiz, bilasizmi? To'g'ri bera olmaganman, o'zim to'g'ri qilganman deb. O'zi bolalarni ushamiz qattiq. Nima unaqa qildingiz? Men nimaga bera olmadim degani bu. Nima uni to'g'irlamadim degani bu. Hozir shunaqaman. Hozir endi bolalarimga xuddi shu siz aytgan narsa. Ularga o'zim men o'zim aybdorligim uchun shular dunyoga keltirdim. Shu narsa faqat. Shunaqa, men aybdorman. Bular bundan yaxshi bo'lish kerak edi, bundan yaxshi bo'lmadi. Nimani siz o'zingizni ayb, ularni urishganingizda har doim o'zimizni ayblaganimiz urishamiz. Bolalar urishgan paytimiz nimadir talab qilganimiz biz o'zimizdan xafaligimizni dalolatidir. Otangiz ham sizga har birta qattiq gapi o'ziga gapirilgan gaplardir. U bolasiga gapirilgan emas, odam bolasiga yomon gapira olmaydi. Unga yomonlik tila olmaydi. Bu instinkt Alloh tarafdan berilgan. Bu instinkt hech kim to'xtata olmaydi. Siqilib turaman, doim. Bu tasdiqlanib bo'lgan. Bu instinkt sizni otangizda ham bor va sizni bolalaringizga nisbatan ham bor. Bu bizga ilohiy berilgan. Faqat buni anglashni xohlamaymiz. Bizga berilgan shunaqangi ajoyib tuyg'ularni biz ko'ra olmaymiz. Uningcha yoshda bo'lishimizdan qat'iy bir xil ko'rmay o'tib ham ketadi. Biling, siz qanday bolalaringizga bo'lsangiz, otangizni va onangizni xuddi shunday sizga bo'lgan mehri, muhabbati va xuddi shunday instinkti bor. 1% ham sizdikidan kam emas. 25 yosh sizdan katta bo'lsa, 25% sizdikidan ko'proq degan uniki. Tasavvur qiling. Sizniki bolalaringizga nisbatan 100% bo'ladigan bo'lsa, otangizniki sizga nisbatan 125%. Bu DNK qon Allohdan berilgan instinkt bu. Hech kim to'xtata olmaydi buni. Bu isbotlangan, isbotlangan narsaga qarshi chiqmang. Dengizni oqimiga qarshi suzsangiz nima bo'ladi? Yelkanga o'tirib olib, dengizga oqimga qarab suzsangiz. Sizni og'darib tashlaydi. To'g'rimi? Bitta to'lqin keladi, og'darib chiqarib tashlaydi qirg'oqqa. Boring, oqimga qarshi suzmang. Qarzingizni bering. Qarzingiz esa sizning mehringiz, muhabbatingiz. Va qafa bo'lib qaytasiz, bilasiz nima uchun borishdan qo'rqasiz? Qafa bo'lib qaytib chiqishdan qo'rqasiz. Urishadi, qattiq gapiradi deb qo'rqasiz. Urishi, har birta qattiq gapiri o'ziga gapirilgan gaplardir. U sizga nisbatan emas. Yaxshi gapirmasa men xohlamayman. Ko'rdingizmi? Sizni anaqangiz bor, tabaqangiz bor. Menga yaxshi gapirsa boraman. Nega? Gapirmasin yaxshi. Uni borligi uchun boring. Bilasizmi nima? U tirik sizni baxtingiz shundaki, 50 yoshmisiz opa? Ha, 49 yosh. 49 yoshligida sizni otangiz ham, onangiz ham tirik. Bilasizmi? Men 32 yoshimda meni otam o'sha yo'q edi. Tasavvur qiling, siz qanaqa baxtli odamsiz. His qilishingizni xohlamayman, lekin ular yo'q bo'lsa, uni iloji bo'lmaydi ki. Menda shunaqa narsa bo'lganda, ularga qarab turib, o'zim ezilib ketamanda, shunaqa balki men bu xudoga qarshilik emas, xudoni o'zi kechirsin men. Faqatgina shu yo'qlar
umid uzadı da yok, dünyada yok, ilacı yok, yığılıp, anaqa qılıb. Kimi yo'qotgansiz hayotingizga yaqin odamingiz? Yo'qotmaganman, meni buvim katta qilganlarda, shu buvim bilan haligacha buvimlar sog'inaman. Haligacha sog'inaman. Ular 87 yosh bo'lib o'tganlar, baribir meni ular katta qilgan. 87 yosh ayolni haligacha sog'inaman deyapsiz. O buvi bo'lgan, u DNKga sizga bitta uzoq odam bo'lgan. Tasavvur qiling, ota-ona yo'q bo'lsa nima bo'ladi? Keyin ular meni xohlashmaganligidan, ota-onam xohlashmaganligidan men u nima hayotda yo'qotganlardan ko'ra meni o'zim mana qanaqa og'irroq ko'raman. Ko'rib ezilamanda, ularni ko'rib. Nega siz meni xohlashmagan deb o'ylaysiz? Ular sizga yaxshiroq bo'lsin degan. Bilasizmi uchun? Çünkü o, o'zidan ko'ra onasi yaxshiroq qarashiga aniq bilgan. Çünkü o sizga o'sha to'g'ri narsani men bera olmayman deb sizni bergan. Çünkü bu ular har doim onadan ko'ra bilasiz-ku, o'zingiz ham mana babushkamisiz? Ha, babushkaman. Bolangizga yaxshiroqmi? Anaqangiz munosabatingiz nevarangizgami? Nevaramga ko'proq anaq qilaman. Mehr berasiz, to'g'rimi? Bolangiz urushib bersangiz urushasiz, lekin nevarani urushtirmaysiz. To'g'rimi? Xuddi shu mehrni sizga inom etish uchun sizni berishgan. Hech ham meni xohlashmagan degan narsani olib tashlang o'zingizdan. Sizga yaxshiroq bo'ladi deb o'ylagan ona. Bitta narsa bor-da. Mana endi o'zim to'g'ri oila qurgan. Faqatgina men o'sha narsa dilimdan chiqib ketmayotgani qiynaydi meni. Ketmayotgani aniq. Masalan, yaxshi kunlarim, Xudoga shukr, ko'p bo'lgan. Bundan buyon ham bo'lib turibdi. Baribir hayotimda og'ir kunlar ham o'tgan. Ota-onam bo'lib turib, shuni men ularga ayta olmaganman. Yuragimni bo'shata olmaganman. Kim aybdor bo'lgan? Ular emas, ular bilmaganki shu darajada sizga og'irlikli. Ular hattoki his qilmaganki, sizga shunchalik kerak ekanligini ular. Yana olmaganim. Siz kerakligingizni bildira olmagansiz ularni. Yo'q, men shunaqa tashvishim bo'lsa, ular menga naborot o'zlarini oilasi bilan bo'lib ket. Menda nima deyish mumkin? Alamli anaqa bor deb o'ylaymanda o'zim. Siz ota-ona majbur deb o'ylaysiz chunki. Ular majbur emas. Ularning majburiyati sizni o'sha onangiz majburiyati necha yoshgacha o'sha berishgan? Katta odam necha yoshgacha katta qiladi? 19 yoshga turmushga chiqib bo'ldi, o'sha kuni to'xtagan. 19 yoshga. Siz o'zingizni tushish kerak, nimaga sizni hayotingiz bilan o'tish kerakmidi? Sizni muammolaringiz, sizni yaxshi kunlari bilan o'tish kerak. Nima o'zlarining shaxsiy hayoti yo'qmi ularni? Nimaga biz ota-onani majbur deb o'ylaymiz? Ular ham dunyoga kelgan yashash uchun. U faqat sizni hayotingiz bilan yashash uchun kelmagan-ku. O'zimni ko'proq yolg'iz his qilib qolganman. Qurbon roliga kirmang. Kerak emas, siz qurbon emassiz, bechora emassiz. Ota-onangiz tirik, oilangiz bor, bolalaringiz bor. Bo'ldi, endichi buyoq o'ylab topyapsiz lekin. Yo'q, men o'zimni shu muammo. Men sizga aytayapman, muammoyingiz kasalligingiz bor. Kasalligingiz tirik ota-onadan borib tabibdan davo olishdir. Davo olish uchun o'zingizni tabiiy tutishingiz kerak. Qanday men bilan o'tiryapsiz, yig'layapsiz, masalan gaplashib o'tiramiz ekanmiz. Xuddi shunday tutishingiz kerak. Bag'ringizga mahkam bosib, 14 yosh to'ymagan, mehrga to'ymagan qizni mehrga to'ldiring. Uni bolalaringiz ham bera olmaydi, eringiz ham bera olmaydi. Hech bir do'sti yoringiz bera olmaydi uni. Ulargina bera oladi, ularni issiq taftigina beradi, ularni hidi beradi faqat. Shukurki ularni hidi bor. Yuragi urib turibdi. Keyin qabriston uni bosolmaydi. Bosolmaydi qabr. Tuprog'ini ko'zingizga suring bosilmaydi. Sizga hayot shu qadar ko'p imkoniyat berganki davolanish uchun. Davoni istamayotgan kasalsiz siz. Betobsiz. Mehrga zor niyat betobsiz. Lekin o'sha mehr turibdi. Boring, foydalaning shundan. Yo'q, bilasizmi nima deb o'ylaymiz? Menga u yaxshi gapirishi kerak.
Men istaganda o'zini tutib berish kerak, tutib bermaydi u. O'zi baxtli emas u. O'zidan alami keladi bolasini berib olgani uchun. O'zidan jahli chiqadi u bitta yagona farzandini yonida bo'la olmagani uchun. U o'zini kechira olmaydi. U sizdan uyaladi. O'zini himoya qilish uchun baqiradi borsa shuning uchun. Yomon gapiradi shuning uchun. U faqatgina o'zini himoyasi bu. Aslida ichi xuddi sizda yig'laydi. Chunki u instinkt yuqoridan berilgan. Mana, kasalingiz aniqlandi. Borasiz da boranasiz. Savolingiz bormi menga? Yo'q. Nima uchun deysiz, opa? Bari bir nandir, nimagadir o'sha. Ketmay turibdi-da. Ketmaydimi bormasangiz? Qani u doktorga bormasdan turib hozir kasalingiz tuzalib qoladi. Siz yuzga kelmaydi ular. Eshigingizda qiladi biling. Kelmasa mehr berib ketaydi. Chunki siz unga farzandsiz. Sizning qarzingiz bor ularning oldida. Oq sutni evazini qarzi bor onangizning oldida berilgan. Sof oq sut. Onam bilan anaqam bor. Aytib o'tyapman prosta sizga. Prosta aytib o'tyapman. Va otangizni adamdi. Otangiz bilan ham oldida qarzingiz katta 14 yillik qarz turibdi. Ungacha bosilmaydi u. Sizga oddiy ajdodingiz orqangizda turgan yelkalarning kuchi yetmayapti. Sizga quvvat kerak o'shanda. Shu quvvat sizga faqat yetmayapti. Boring tirik oling. Davoyingiz faqat ulardir. Yo, shunday ketasiz. Yashab o'tasiz. Vafot etgandan keyin o'zingizni kechira olmaysiz, yana ham dardingiz og'irlashadi. Yoki borib, shuna kibrizni, shunda mabetizda turgan, diqqatib turgan, qotib turgan narsani olib tashlab bola bo'lib berasiz. 14 yosh qiz bo'lib bag'riga o'zingizni otasiz. Urushsang ham ketmayman men. Itarsang ham ketmayman. Men seni boringcha yaxshi ko'raman. Seni oldingda qarzim bor. Menga imkon ber o'sha qarzimni to'lash uchun. Aytganingiz qilaman. Xudo xohlasa, yana bir marta kelaman. Sizni natijangiz bilan kutaman. Xo'p. Rahmat maslahatlaringizga. Xudo xohlasa, yaxshi natijalarman kelaman deb o'ylayman. Aytganlaringiz qilib. Harakat qilaman. Rahmat maslahatlaringiz uchun. Kattakon rahmat. Sog' bo'la, salomat bo'la. Siz bilan tanishganimdan xursandman. Agar yuragingizga ozgina bo'lsa ham qanaqadir marham bera olgan bo'lsam, ozgina yorishtira olgan bo'lsam, qandaydir yashashga, oldinga undashga kuch bera olgan bo'lsam, faqatgina bundan xursand bo'laman. Rahmat. Ko'rsatuvga ham omad tilayman. Kattakon rahmat. Sog' bo'lasiz. Xo'p, salomat bo'ling.